Men hozir hammaga bitta narsani aytaman, mana shundan keyin tushunasizlar. Nimaga bu siqilayotganini, ichidan nimaga o'zini yeyotganini tushuntirib beraman hozir. Abdurahim birinchi navbatda o'zini ayblayapti. Ya'ni nega keldim bu yerga? Nega buni qo'llab-quvvatlashga keldim? Nega meni sahnaga chaqirishganda men sahnaga chiqdim? Agar men qo'llashga kelmaganimda, men shu yerdaligimni aytmaganimda, hozir men ukamga raqib bo'lmasdim degan fikr ich-ichini yeyapti, to'g'rimi? Abdurahim to'g'ri aytdimi? Bu 100% to'g'ri fikrda. Agarda bo'lmaganda hamma narsa o'zgarardi. Ibrohim aka. Men Ibrohim aka. Chido olmayman aka. Sanjarbek. Ibrohim aka. Bilasizmi? Men chiqib ketaman. Shoudan chiqib ketaman. Abdurahim bugun Sanjarbekning o'rnini egallaydi. Sanjarbek ishtirok uchun kattakon. Unaqa qilmang. Agar finalga ukam bilan chiqib qolsam, men o'ylab o'tirmasdan ukamga o'rinni beraman. Yo'qol. Abdurahim, To'g'ri tushuning. Men o'zimni kechira olmayman, keyin unaqa qilmaylik. bu yerda Men chiqib ketaman, to'g'risi. Abdurahim, tushuningda, bu loyiha shunaqa. Mayli bo'ldi endi, nima bo'lsa bo'ldi, bu yog'iga endi men yoningdaman. Ukam, sen ukam, xavotir olma yoningdaman ukam. Ukam, ukam. Ketmoqchi bo'lganimda ukam kelib aytdi. Aka, men siz bilanman. Men uchun ham yuting dedi. Eslab qolinglar. Qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman. Men yutaman. Ukam uchun yutaman.